Sizdan kechirim so'rab keldim. Endimi? Shuncha ish qilib sudda baqiryotgandingmi? Miyam joyida emas edi. Meni Baxtiyor aka yo'ldan urdi. Nima, o'zingni aqling yo'qmi? Tomdan tasha desa, tashiysanmi? Bor ana Baxtiyor akangni oldiga. Nimaga kelding yonimga? O'shanga aytishadi, bilasanmi? Ochadigan eshigingni qattiq yopmagin deb. Sen zo'r eding-ku, Rustam akani o'g'li eding. O'g'lisan, sen boy yashashing kerak. Hali menga ko'rsatmoqchi eding hamma narsani. Ko'rsat. Oliy sudga chiq. Men hamma narsani sotib olaman-ku. O'zi kim seni bu yoqqa sotuv bo'limiga qo'ydi? Sen eshikdan ham kirmasliging kerak bu yerga. Men ukamni ko'mib qo'yganman. Tushundingmi? Siroj, chiqib tur. Men o'zim gaplashib olay, keyin kirasan. Qayerga kiradi? Yo'qol bu yerdan. Aka, kechiring. Yo'qol dedim men senga. Siroj, chiqib turgin.